Uchtepa tumanida Quyidarxon mahallasida 5 sotix yer maydoniga ega bo'lgan hovlimiz sotuvga qo'yildi. 9 ta xona 3 ta sanuzildan tashkil topgan. Fasadimiz 20, ichkarisiga 25 metr tashkil etadi. Lokatsiyasi juda ham qulay joyda joylashgan. Nima kerak bo'ladi? Yonida maktab, bog'cha, masjid, ona bola bolnitsasi, hatto bu yerda betonkadan orizorga chiqib ketadigan yo'l ham bor. Biz egalarining telefonligini qo'yib ketamiz, telefon qilib o'zingizni bemalol barakasini qilsangiz bo'ladi. Xullas ummatda eshitganingizdan ko'ra bir marta ko'rib chiqinglar yaxshi.